Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanali obunachilari. Qo'qondagi svarka apparatlar do'konimizga Uragan minglik kemping svarka apparatlarimiz yetib keldi. Bugungi video обзор imizda shular haqida to'liq ma'lumotlar berib aytib o'tib ketamiz. Video boshida manzilimizni eslatib qo'yamiz. Manzilimiz Qo'qon shahar, Navoiy massiv, Malina svetoforida joylashgan qurilish texnikalari va svarka apparatlar do'koni bo'ladi. Ko'pchilik akalarimiz ishlatgan, sinovdan o'tgan original профессиональный svarka apparatimiz Uragan brendiga tegishli MIG 1000 markali kemping svarka bo'ladi. Bu ikkitasi bitta funksiyali. Birinchi o'rinda kemping svarka funksiyasi turadi, ikkinchi o'rinda esa электронный svarka funksiyasi turadi. Komplektda barcha derijaklari chiqadi. Videoni oxirigacha kuzatib borsalaring, narxlari va komplektdan chiqadigan narsalarni to'liq holatda tushuntirib o'tib ketamiz. Ushbu apparatimizga 5 kilolik simlarni bemalol qo'yib ishlasalaring bo'laveradi. Ham gazga, ham без gazga ishlashga mo'ljallangan apparatimiz bo'ladi. O'zini o'zi sovutadi, orqa qismlarni ko'rsatamiz. Ventilyatorlari bor, o'zini o'zi sovutadi. Mana gaz ulovchi trubkasi, orqa tomonda o'chirib yoquvchi включатели bo'ladi. Bu apparatimiz 170, 180, 190 volt toklarda ham bemalol ishlasalaring bo'laveradi. Garantiyalari 1 yilga beriladi. Zavod tomonidan 1 yilga заводской defektiga garantiyalari bor. Endi komplektdagi narsalarga keladigan bo'lsak, kemping derjagi, профессиональный derjak 3 metrlik bo'ladi. Undan keyingisi svarka derjagi bo'ladi. Bu ham shunaqa 2,5-3 metr atrofida to'rtlikkacha elektrod teritaveradi. Undan keyingi komplektli narsasi massa kabeli, щётка si, undan tashqari garantiya qog'ozi, o'zini запчасти, kemping derjagi uchun насадка si va o'zini заводской kaskasi komplektda chiqadi. Narxini esa 2 million 600 mingdan qilib beramiz. Kimga kerak bo'lsa, do'konimizdan kelib xarid qilishlari mumkin. Apparatlarimizga 6 oy garantiya beramiz. To'liq holatda yana ma'lumot olmoqchi bo'lgan akalarimiz uchun ekran ostida nomerlarimizni qoldiramiz. Telefon qilib bemalol заказ berishlaring mumkin yoki kelib xarid qilishlaring mumkin. Do'konimizda svarka apparatlari uchun barcha turdagi запчасть larimizdan tashqari boshqa turdagi svarka apparatlarimiz har xil modellardan mavjud. Kimga qanaqa apparatlar yoki texnikalar kerak bo'ladigan bo'lsa, do'konimizdan kelib xarid qilishlaring mumkin. Hozirda Uragan apparatlarimizdan mavjud. Kimga kerak bo'lsa, telefon qilib заказ berishlaring mumkin yoki kelib xarid qilishlaring mumkin. Video yoqqan bo'lsa, bittadan layk bosib ko'rasizlar. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat.